o'zbekiston delegatsiyasi uchun tokio 2020 olimpiya o'yinlarining 4 kunida 5 nafar ham yurtimiz ishtirokidagi bahslar guvohiga aylandik quyida olimpiadaning 4 kunida kurashga kirishgan sportchilarimiz bilan tanishing farangiz hojiyeva dzyudo svetlana asipova tayekvondo bobousmon boturov boks sharofiddin boltaboyev dzyudo xurshid tursunov suzish endi esa ular qayd etgan natijalar bilan tanishtirib o'tamiz dzyudo farangiz hojiyeva kaboverdi sharafini himoya qilayotgan sandrin billiet bilan kuch sinashdi oltmish uch kilogramm vazn toifasidagilar bahsida hamyurtimiz ilk raundda ipon bahosi bilan imkoniyatni boy berdi sakson bir kilogramm vazn toifasida bahslarga kirishgan dzyudochimiz sharofiddin boltaboyev vanuatulik xyugo kumboga qarshi tatamiga ko'tarildi jang muddatdan oldin yakunlandi vakilimiz birinchi raunddayoq raqibini ipon bahosi evaziga mag'lubiyatga uchratdi boltaboyev mchorak finalda bolgariyalik Ivaylo ivanov bilan kurash olib bordi asosiy vaqtda kuchlar teng keldi nolu nol golden Score'da sharofiddin boltavoyev vazari bahosi bilan g'alaba qozondi hamyurtimiz chorak finalda avstriyalik shamil borchashvili bilan to'qnashdi jangning asosiy vaqtida kuchlar teng keldi hisob ochilmaganligi tufayli g'olib nomi oltin ochko qoidasi bilan aniqlandi golden Score avstraliyalik sportchiga nasib etdi 6 daqiqa 15 soniya o'tib borayotgan bir vaqtda borchashvili Vazari ochkosi bilan vakilimizni mag'lubiyatga uchratdi biroq Baltaboyevda bronza medali uchun imkoniyat saqlanib qolgandi medal uchun kurashda Baltaboyev gruziyalik tatoga qarshi jang o'tkazdi Baltaboyev Vazari bahosi bilan imkoniyatni boy berdi va musobaqa bilan xayrlashdi tayekvando o'zbekiston sharafini himoya qilgan svetlana asipova qozog'istonlik jenzel denisga qarshi dayanga chiqdi kurashlarga boy o'tgan 3 raundda 19 hisob hisobi qayd etildi va denis keyingi bosqichga yo'l oldi boks bobousmon Batorov olimpiadadagi ishtirokini dominikan respublikasi vakili emiliano palonkoga qarshi jang bilan boshladi uch raund etib belgilangan jangda hamyurtimiz to'rtu nol hisobida zafar quchdi endi boturov nimchorak final bosqichida buyuk britaniyadan tashrif buyurgan pet makkormakka qarshi ringga ko'tariladi ushbu bahs o'ttizinchi iyul kuni bo'lib o'tishi rejalashtirilgan ma'lumot uchun uning raqibi ikki ming o'n to'qqizinchi yilgi yevropa chempioni hisoblanadi suzish suzish bo'yicha bahslarga kirishgan xurshidjon tursunov elliku o'n to'rt soniya natija bilan o'z guruhida to'rtinchi o'rinni egalladi afsuski u ham o'z ishtirokini yakunlashga majbur bo'ldi reglamentga ko'ra eng yaxshi 16 ta sportchi tanlab olinadi tursunov o'sha 16 nafar suzuvchi qatoridan joy ola al olmadi. bugun yurtimiz sharafini himoya qilgan sportchilardan 5 nafari ishtirok etdi ammo afsuski 27 iyul sanasida ham hisobimizga medal qo'shib qo'yish nasib etmadi